Assalomu alaykum, Davlat soliq qo'mitasi aholi o'rtasida so'rovnoma o'tkazishda davom etadi. Bu galgi so'rovnoma orqali yurtdoshlarimizning jismoniy shaxslardan olinadigan mol-mulk va yer solig'i to'lash muddatlaridan qanchalik xabardor ekanligiga aniqlik kiritamiz. Jismoniy shaxslar mol-mulk va yer solig'i teng yarmini qachongacha to'lashi kerak? 15-aprelgacha. 15-aprel bo'lsa kerak, adashmasam. Bilaman. 15-aprelgacha so'rash kerak. 15-oktyabrmi? Chislosi shunaqa edi shekilli. Teng yarmini men iyunni boshigacha uj to'lash kerakda. Ikkinchi teng yarmi uj oktyabrda to'lash kerak birinchi oktyabr. Nechinchi oktyabr? Birinchi oktyabrgacha. Bu soliqni men teng yarmini 15-aprelgacha to'lash kerak edi, lekin men buni tezroq yanvar oyida to'ladim. 15-aprelgacha to'lash kerak. Undan keyingisini 15-oktyabrgacha to'lash kerak. Bu masalada uncha yaxshi bilimga ega emasman, shuning uchun javob bera olmayman. Yarmini 15-aprelgacha, yarmini 15-oktyabrgacha. Yo'q, bilmas ekanman. Teng yarmini har yili 15-aprelgacha to'lash kerak. O'sha oy oxirigacha. Birinchi yarmi 15-aprelgacha, keyingisi 15-oktyabrgacha. Birinchisi 15-aprelgacha, ikkinchisi oktyabr oyida to'lanadi-da. Biz to'ladik o'sha apreldan oktyabrgacha deyiladi. Har yili aprelda to'laymiz deb boshida. 15-aprelgacha yarmini to'laymiz, 15-apreldan keyin oktyabrgacha yana yarmini to'laymiz. So'rovnomada qatnashgan 47 nafar ishtirokchilarning 29 nafari to'g'ri, 11 nafari noto'g'ri javob bergan bo'lsa, qolgan 7 nafari berilgan savolning javobini bilmasligini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Soliq kodeksiga binoan jismoniy shaxslar mol-mulk va yer solig'ini 15-aprel va 15-oktyabrga qadar teng ulushlarda to'lashi lozim. Unutmang, o'z vaqtida to'lanmagan soliq summasiga har bir kechiktirilgan kun uchun penya hisoblanadi.